Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videoroligim yana puansetti guli haqida bo'ladi. Bu videorolikni olish niyatim yo'q edi, lekin ko'pchilikning iltimosiga binoan yana olishga majbur bo'ldim, chunki uxodi haqida, qanaqa parvarish haqida nimalar qilishimni, ot edo qo'yib borishimni so'raganlar ko'pchilik bo'ldi. Nima qilishingizdan qat'iy nazar ko'rsating, videorolik qilib joylang, biz ham o'rganib boraylik. Tuproqni almashtirasizmi, cheringa qilasizmi yoki bo'lmasa tuvagini almashtirasizmi, nima qilishingizdan qat'iy nazar qo'yib boring deganligi uchun mana shu videorolikni olishga majbur bo'ldim. Balki kimgadir bu videorolik arzimagan videorolik bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin ishoning, boshqa kimlar uchundir, bilmagan insonlar uchun eng kerakli videorolik bo'lsa ajab emas. Demak, birinchi o'rinda gulimizni tuvagini tuproqdan almashtirib, ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Buning uchun ozgina gulimizni tuvagini qisib-qisib gulimizga yordam bersak, qiynalmasdan chiqadi. Xoli biron marta suv bermadim. Mana. Mana shunday holatda ekan. Namligi holi ham bor, ko'rib turganingizdek biror marta suv bermadim holi. 14-fevralda kelgan bo'lsa, bir marta ham suv ichmagan. Tuvagida tomirlari ozgina qisilishni boshlagan, shuning uchun kattaroq tuvakka o'tkazmoqchiman. Mana bu tuvakni tanladim, ichiga Pinoplast suv oldim va o'lchab olaman. Aynan mana shu gulimiz uchun eng kerakli bo'lgan tuvak hisoblanadi mana shu. 2 sm katta. Gulimiz uchun tuproq tayyorlab olganman. Yengil universal tuproqdan foydalanaman. Har doimgidek torf, perlit, vermikulit, drevesniy ugl, keramzit, qum, ozgina biogumus va guruch qipig'i. Mana shu tuproqdan foydalanaman. Bu yerda torfni miqdori ko'proq. Yengilroq tuproq bo'lishi uchun shunaqa qilib tayyorladim. Mana shuncha tuproq sovib olaman. Yetarli bo'ladi deb o'ylayapman. Endi esa ozgina asmakot solaman. Asmakot 6 oygacha boshqa udobrenyalarga ehtiyoji bo'lmaydi gulimizni. Boshqa udobrenya bermasdan faqat suv berib tursak yetarli bo'ladi. Eng o'rtasiga qo'yib olamiz gulimizni va yonlariga tuproq solamiz. Mana shu tarzda ekib olamiz. Gulimizni kesib olganimdan keyin umuman quyosh tushadigan joyga qo'yganim yo'q. Quyoshdan bekitib qo'ydim, yorug' joyga qo'ydim, ammo tik tushadigan quyoshda emas. Soya turadigan derazamga qo'yib qo'ydim. Endi esa bugun bu gulimizni ekib bo'lganimizdan keyin suv quyamiz. Ozgina miqdorda va yorug' quyosh tushadigan joyga qo'yamiz. Endi tik quyoshga qo'yib qo'ymaymiz. Hozircha uncha kuydiradigan darajada quyosh yo'q. Hamma joyda qor yog'yapti. Lekin gulimizni yorug', yengil quyosh tushadigan joyga o'tkazamiz. Gullarimizda pochkalari uyg'onadi, endi shoxlar uyg'onishi kerak, aktiv o'sib olishi kerak. Mana shunday qilib ekib olamiz. Mana o'rtoqlar, ekib oldik. Endi esa gulimizga ozgina miqdorda suv beraman. Gulimiz sovuq suvni xohlamaydi, shuning uchun iliq suvdan beryapman. Tim bo'li tashqori qor. Bahor yaqin, lekin tashqori qor. Mana suv berdik, yetarli mana shu suvimiz. Mana o'rtoqlar,
maza qilib suvini ichib oldi gulimiz. Tagidan suvi ham chiqdi. Endi bu gulimizni eng yorug' bo'ladigan derazamizga qo'yaman. Tik tushadigan quyoshga qo'ymayman, lekin yengil quyosh tushishi kerak gulimizga. Pochkalari uyg'ongandan keyin yana yangiliklarni ko'rsatib boraman. Videoroligimizni davomi bor holi. Ot ido ko'rsatib borishga va'da berdim va bu va'damni ustidan chiqaman, xudo xohlasa. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.